Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Endi demak 6 va 7 mavzularimiz demak 4 soatlarga moslangan edi. Endi 8-mavzuyimiz. Ya'ni tashuvchilar, alima-silikatli katalizatorlar haqida sizlar bilan qisqacha gaplashib o'tamiz. Ya'ni mavzularimiz 3 darajadan iborat. Tashuvchilar to'g'risida umumiy tushunchalar, alyuminiy oksidlari, alyuminiy oksidini olish usullari. Demak, asosan mavzuning kerakli joyida tashuvchilar to'g'risida umumiy tushunchalar berib o'tamiz. Ko'pincha katalizatorlar g'ovak materiallar, moddalar yuzasiga surtilgan, yoyilgan holda qo'llaniladi. Bunday g'ovak moddalar katalizatorlar, tashuvchilar yoki triggerlar deyiladi. Tashuvchilardan foydalanish quyidagi afzalliklari bor. Qimmatbaho metallar, ya'ni tejalishi, katalizator aktivligini markazlarini bir joyda to'planib qolishiga yo'l qo'ymay, ya'ni yoyilgan, tarqalgan holda saqlab turadi. Buning natijasida esa aktiv yuza maydoni demak ko'payadi. Katalizator ishlash vaqtida aktivlikning tez yo'qotmaydi, ya'ni aktivligini saqlab turadi. Katalizatorning mexanik mustahkamligi ortadi va suyuqlanganda bir-biriga yopishishi qiyinlashadi. Yoyilgan katalizatorlar zaharlanishi kamroq moyil bo'ladi. Tashuvchilardan ma'lum reaksiyalar uchun inert yoki o'z holicha katalizator bo'lishi mumkin. Tashuvchi sifatida ko'pincha tuproq, asbest, ko'mir, metallar, ularning oksidlari kabi g'ovak materiallar qo'llaniladi. Quyida ishlatiladigan alyuminiy oksidi va alyuminiy silikatni struktura tuzilishi ko'rsatib o'tilgan. Ya'ni bundan ma'lumki, reaksiya hamda katalizator uchun tashuvchi tanlashda uning tabiati, xossalarini hisobga olish zarur bo'ladi. Chunki tashuvchi katalizatorni faqat tashiydi degan faraz noto'g'ri hisoblanadi, hurmatli talabalar. Tashuvchi katalizatorning fizik-kimyo xususiyatini o'zgartiradi va buning natijasida katalizator aktivligi ortadi. Abadurov fikricha, tashuvchi ta'sirida katalizatorlar aktivligini oshishi sababi shundaki, tashuvchi katalizatorning atom va molekulalarni deformatsiyalaydi, ularni qutblantiradi va tashqi maydon potensialini o'zgartiradi. Tashuvchi ta'sirida katalizatorning tabiati o'zgarishi hamda jarayon yo'nalishi o'zgarishi mumkin. Masalan, mis katalizatorni etil spirtidan vodorodni chiqarib, sirka aldegidiga aylantiradi. Xuddi shu mis ko'mirga uyutirilganda spirtdan etilin bilan suvga parchalaydi. Sanoatda demak oksid katalizatorini tayyorlash tashuvchi sifatida alyuminiy oksidi degan alyuminiy oksidi keng qo'llaniladi. Alyuminiy oksidi toza holida yoki kremnezema stabillashtirilgan holida ishlatilishi mumkin. Quyida demak alyuminiy oksidlari ko'rsatib o'tilgan, ya'ni yuqori temperaturada olinishi. Xo'sh, alyuminiy peroksidlar barqaror formalari, ya'ni gidratlar, balit, diasparlar 500 gradusdan yuqori temperaturada demak alyuminiy oksidlariga aylanishi ko'rsatib o'tilgan. Demak, alyuminiy oksidining olish usullari, ya'ni Bayer usuli haqida demak quyida ko'rsatib o'tilgan. Bu jadvalimizda esa kristal shakldagi demak gelinozem va uni gidratlarini sinflanishi ko'rsatib o'tilgan. Hozirgi kunda sanoatda sialitlar tashuvchi asosida tayyorlanadi, katalizatorlar ko'plab ishlatilmaydi. Quyida demak e'tiboringiz uchun rahmat. Ushbu mavzu bo'yicha ko'rsatib o'tilgan tushunchalarimiz shulardan iborat edi.